vatanı sevish har bir insoniy muqaddas burchi. Bu burch esa biz yoshlarni vatan ramnaqiga, yurt taraqqiyotiga munosib hissa qo'shishga undaydi. Ushbu yurt taraqqiyotining belgilaydigan asoslari bu davlatning iqtisodiy qudratini mustahkamlash, tadbirkorlarni rivojlantirish, iqtisodiyotni ilg'or texnologiya asosida modernizatsiyalashdir. Bugun mamlakatimizda amalga oshirilgan islohotlar samarasini bunyodkorlik inshootlari, obodonlashtirish ishlari misolida ko'rish mumkin. Bir-biridan muhtasham binolar, o'quv dargohlari, madaniyat va ma'rifat maskanlari yo koshonalari, ma'naviy hordiq oliq xiyobonlari, keng ravon ko'chalari hamma qulaylikka ega bo'lgan zamonaviy uylar. Bularning bari mana shu ostida hayotimiz tinch va farovon turmushimizning tobora gullab yashnayotganidan dalolat. Barchasi xalqimizning farovon yashashi uchun. Biz nazarda tutgan g'oyamiz bu ko'chalarimizda, piyoda yo'llarda, turli maskan oldilarida qurilayotgan kunduzi quyoshdan nur jamlab, kechasi nur tarqatuvchi burchatkalar ishlab chiqarishdir. Bu g'oyamizni amalga oshirishda bizga eng zamonaviy uskunalar zarur. Bulardan vibropress va aralashtiruvchi uskunalar. Biz tayyorlaydigan burchatka oddiy burchatkadan farq qilmaydi. Faqat unga nur tarqatuvchi pigment TAT 33 bo'yog'i qo'shiladi. Bu g'oyani amalga oshirishda biz elektr energiyasini tejagan bo'lamiz. Va tayyor bo'lgan burchatkalar yana yurtimiz ko'rkiga ko'rk qo'shadi. Maqsadimiz esa yurtimizga qad ko'targan binolar va ravon ko'chalarni yanada chiroyli qilish. Yurtimiz ravnaqi va iqboli uchun munosib xizmat etaylik.